Laka labbayk. Innal hamda va ni'mata laka val mulk la sharika lak. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda va ni'mata laka val mulk la sharika lak. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda va ni'mata laka val mulk la sharika lak. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda va ni'mata laka val mulk la sharika lak. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Allohumma. Aziz birodar, hoji akalar, mana Xudo xohlasa, mana labbaykani o'rganib oldik, a? Endi yana bir ma'nosini bir eslatib qo'yamiz. Ha? Nima deyotganimizni yaxshi bilsak, aytishni yaxshi bilamiz. Mana biz aytyapmizki, hozir labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda van ni'mata laka val mulk la sharika lak. Mana buni endi ma'nosini sizlarga aytamiz. Allohim, huzuringda hozirman. Allohim, huzuringda hozirman. Allohim, huzuringda hozirman. Sening sheriging yo'qdir. Allohim, huzuringda hozirman. Albatta, hamd, ne'mat va mulk barchasi senikidir. Sen sherigi yo'q zotdirsan. Mana Allohning baytini tavofga ketyapmiz. Labbaykani birgalikda chiroyli qilib aytamiz. Men aytaman, takrorlab turasizlar. Keyin yana yaxshi o'rganib olganimizdan keyin hammamiz teng aytamiz. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika laka labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda Innal hamda va ni'mata va ni'mata laka val mulk laka val mulk la sharika lak. La sharika lak. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika laka labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda Innal hamda va ni'mata va ni'mata laka val mulk Laka val mulk la sharika lak. Sharika lak. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk.